Sharqi Turkistonda Xitoy zulmi kun sayin kuchaymoqda. Eng yangi uchurlardan ma'lum bo'lishicha, Sharqi Turkistonda yerlik turk qizlari Xitoylar bilan to'y qilishga majburlanmoqda. Qozoq xabar torining bildirishicha, Sharqi Turkistonning har qaysi joylarida doirlar yosh qizlarni Xitoylar bilan to'y qilishga majburlagan. Bir videoda ko'rsatilishicha, bir qiz yo'q, bormayman deginiga qaramasdan majburiy ilib menalgan. Onundan başqa Xitoy doiralari yaqinqi yillardan buyon Xitoylarni musulmonlar bilan o'linishga rag'batlantiradigan e'tiborlarni yo'lga qo'ymoqda. Xitoyning Hong Kong alayida ma'mur rayonida necha oydan buyon davomlashayotgan namoyishlarda namoyishchilar taktikasini almashtirib, shaharning o'xshash bo'lmagan joylarida kichik guruhlar shaklda to'plandi. Hong Kongda ommaviy taratqulardagi chaqiriqqa asosan savdo saroylar va tantarbiya salonlari qatorliq o'rinlarga jam bo'lgan namoyishchilar burunqi keng ko'lamlik namoyishlar o'rniga kichik guruhlar holatida namoyish qilishni tanladi. Saqchilarning buningga farqli shaklda qarshi turib, Bekchiq yerda nurg'un namoyishchilarni qo'lga olganligi bildirildi. Suriya davlat televiziyasi Turkiyaning hujumiga qarshi qismlarini shimolga yo'tkaganligini e'lon qildi. Turkiyaning Suriyaning shimolida elib berayotgan tinchlik buluqi harakatiga qarata sukut tutirayotgan Suriya davlat taratqullari Suriya armiyasining shimoliga yo'tkalganligini xabar qildi. Yana bir tarafdan Damashq doiralariga yaqin bo'lgan Al Media televiziyasi Suriya askarlarining Halabning 85 kilometr sharq shimolidagi Munbit shahriga kirganligini ilgari surdi. Yaponiya soatlik tezligi 217 km bo'lgan Hagibis nomli tayfun bilan kurash qilmoqda. Bo'ron ta'sirini ko'rsatayotgan joylarda o'lganlar soni oshmoqda. Doirlar 11 kishining hayotidan ayrilganligini, shuning bilan birga 15 kishining yo'qolib ketganligini va izlash qutqizish xizmatining boshlanganligini bildirdi. Bo'rondan keyin nurg'un shaharlar sel ofatiga uchirgan bo'lib, 500 mingdan ortiq uyning qo'llanilmaydigan holatga kelib qolganligini e'lon qildi. Azerbaycan poytaxti Bakuda Türk tilida so'zlashadigan davlatlar hamkorlik kengashi 7-navbatlik davlatlar boshlig'i yig'ini o'tkazildi. Azerbaycan prezidenti İlham Aliyevning riyosatchiligida seshanba kuni o'tkaziladigan oliy darajaliklar yig'iniga Turkiya davlat raisi Erdo'g'an, Qozog'istonning qurg'uvchi prezidenti Nazarbayev, Qirg'iziston prezidenti Jinbekov va O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok qildi. Yig'inning bosh temasi kichik va o'rta tipdagi korxonalarning taraqqiyoti va Turk dunyosi iqtisodiy deb belgilandi. Dunyo ayollar boks chempionlik talash musobaqasi hal qilg'uch musobaqada Turkiya davlat tanarkachisi Bosannaz Surman Ali 69 kilogramliklar bo'yicha Xitoy raqibi Liu Yangni yengib oltin medal oldi. Rossiyaning Ulan-Odi shahrida o'tkazilgan musobaqada Bosannaz 69 kilogramliklar bo'yicha Xitoy raqibi Liu Yang bilan qarshilashdi. Turk tanarkachisi 3 maydonning hammasida raqibini mag'lub qilgan holda medalga erishdi.